Hurmatli gulpadoshlar, bugun 27 mi? 27 oktyabr. Mana akamiz qo'l ko'tarib qo'ying, ovchi akamiz. Xo'sh. Tortmayapti, imini shetda o'tirdim deyapti. Mana hozir xudo xolasa chiqmagan jondan umid, rizq Allohdan. Prikormkamizni tayyorlab oldik. Mana qarang qanday qilasiz. O suvga qarab turing. Qayerga otasiz poplovni? Xuddi tashiga mana. Ko'rdingizmi? Otib qo'yasiz boshida. Keyin poplovni ustiga hozir mana mushtin ikkita otib qo'yasiz ekan, mana qarab turing. Mana. Sal namlanar ekan. Sal qattiqroq tayyorlasangiz, mana shunday tushib turib, mana shu tushgan joyi siz rangi bilan, hidi bilan uji baliq beparvo o'tib keta olmaydi buni oldida. Shuni oldida sizni xo'rangiz turadi. Mana qarab turing. Mana bitta qanomaga otamiz buni. Ko'rdingizmi? Endi hozir mana qarmoqlarni tashlaymiz. Xo'sh, mana qarmoqlarimiz olib turibdi. Xo'sh, endi joylashamiz. O'sha poplovni ustiga mana aka qarab turing. Baliq o'lab o'tirganingizda 5 minut, 10 minutda poplovni ustiga bunday bir nos chekim chachib qo'yasiz. Ha, poplovni tashlagandan keyin. Ha. 1 soat, yarim soat mayda baliq changib oladi. Ana undan keyin katta sazanlar kelish boshlaydi. Boshida bir qarich ushlaysiz, 200 gram, 300 gram, sekin kattalashni boshlaydi. O'shanda o'sha mana uni tashlab turasiz mana, qarang. Mana. O'sha poplovni ustiga chachaverasiz. Mana. Hozir mana biz syomkamizni boshladik, xudo xolasa. Gulpadoshlar, omad tilab turasizlar. Oldiniga bemalol ishlovlarni qilib, joylarni yaxshilab, yoq qilganingizcha uji bu baliq sekin kelib turadi. Mana yana o'shancha qilib tayyorlab olamiz. Shtobi bu poplovga sochib o'tirish uchun. Meni uyim shu Novoy ko'chadagi. Nechinchi yilsiz? 77. Kengayamiz qarang. Ismingiz ham Zafarmi? Qoyili, mana qarang, gulpadoshlar. Vo, familiyangiz Mamajonov emasmi? Bahramov. Qoyil. Mana balsan oltida turaman. Bitta sapozda turamiz ekan. Mana yana bitta tayyorlab oldik. Shtobi? Ben sen oldida turaman. Buni shu sochib o'tirish uchun mana tayyorlab qo'ydik yana bitta. Shtobi kamaydi boyagi. Birinchi o'rinda chuqurligini bilib olamiz. Nimaga desangiz, hozir yerga tegmas bo'lib turishi kerak xo'rangiz. Tepada bo'lsa ham olmaydi. Yerga yotqizib qo'ysangiz ham olmasligi mumkin. Shuni hisob qilishing. Qani poplov yotami yo'qmi? Ana. Bo'ldi. Mana shu chuqurlik ekan, salkam 1 metr ekan. Xo'sh. Endi agar mayda baliq yeb ketayotgan bo'lsa, hozir bu qarmog'imizga xamir qo'yamiz. Mana hurmatli gulpadoshlar, bu akamiz bu yerda juda ham ko'p mayda baliq deyapti. Shuni hisobiga bu xamirimizni sal kattaroq qilib qo'yamiz. Buni ular cho'qilab turadi. Katta sazanni o'ziga sig'adigan qilamiz mana. Hozir mana 1 soatdan keyin xudo xolasa rezultatlarimiz nasib bo'lsa inshaalloh mana. Bunisiga mana xamir soldik. Ikkita qarmoq tashlaymiz, unisiga chuvalchang solamiz xudo xolasa. Qani Bismillahirrohmanirrohim. Va la havla va la quvvata illa billah alayhi azim. Qarab turing. Kelaveradi. Qarmoqlarimizni tashlab oldik. Kelaveradi. Poplovni ustiga sochib qo'yamiz. Tortmay qolsa ham yem sochib qo'ysangiz yana qimirlab faol bo'lib qolaveradi tortish. Bismillah deb mana pochin xolisa mana
Boshlandi. Qo'chim bor, baliq bor. Pablo'yu tortyapti. Mayda shekilli. Ana ko'rinyaptimi? Tortyapti. Tort jonivar. Tort. Tortyapti. Qo'ydi. Tort jonivar, tort. Mayda chiqdi. Kankan qayerida?